Assalomu alaykum. Men homiladorman. Eroziya paydo bo'libdi. Farzandimga ziyoni yo'qmi? Eroziya odatda bachadon bo'ynida, qin sohasida, bachadon bo'ynida uzoq davom etgan yallig'lanish jarayonlaridan keyin rivojlanadigan holat bo'ladi. Eroziyani o'zini bevosita homilasiga hech qanaqa zarari yo'q, lekin u joyda bo'ladigan mahalliy yallig'lanish jarayonining zarari bo'lishi mumkin. Ma'lumki, organizmda, ayol organizmida qayerda bo'lsa ham yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, bachadonni bo'ynida bo'ladimi, bu qinda bo'ladimi, sidik yo'lidami, tomoqdami, hammasida prostaglandinlar miqdorini oshishi bilan kechadi. Prostaglandinlar esa o'z navbatida bachadonni tonusiga sabab bo'ladi, bachadon mushaklarini qisqarishiga sabab bo'ladi. Natijada yallig'lanish surunkali bo'ladigan bo'lsa, kuchli bo'ladigan bo'lsa, homila tushish xavfi, erta tug'ish xavfi yoki homila tushib qolish yoki erta tug'ilib qolish mana bunday asoratlar yuzaga kelishi mumkin. Bunda esa tabiiyki, homila juda kichik muddatlarda bo'lsa, yashovchanlik qobiliyati bo'lmaydigan bo'lsa, homilani yo'qotib qo'yishingiz ham mumkin. Shu sababli siz ginekologingizga uchrashing, ko'rsin, bachadon bo'yinni holatini, qinni holatini ko'rsin, zarurat bo'lsa surtma olib ko'riladi, zarurat bo'lsa boshqa narsalar qilib ko'riladi. Davolanishingiz kerak bo'lsa davolanasiz. Bu degani homiladorlik paytida hamma kasallikni ham yetarlicha davolay olmaymiz. Agar sizning holatingizda beriladigan antibiotiklar bo'lmasa boshqa dori vositalarining foydasi zararidan ustun bo'lsa qo'llaniladi. Buning uchun esa albatta shifokoringizga uchrashishingiz kerak.